Barchaga salom. Bugun biz tomirlarni ifloslaydigan, infarkt va insultga sabab bo'ladigan mahsulotlar haqida gaplashamiz. Videoni oxirida esa ichini tozalash va yurak-qon tomir tizimi uchun foydali bo'lgan mahsulotlar haqida bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun videorolikni oxirgacha tomosha qilishingizni so'rab qolamiz. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Insonning oziqlanish ratsioniga kiruvchi mahsulotlar bevosita turli kasalliklar bilan bog'liq bo'ladi. Bugungi kundagi yurak yetishmovchiligi haqiqiy ofatga aylanmoqda. Buning asosiy qismi ovqatlanishga bog'liqdir. Ayrim mahsulotlar tarkibida bir qator zararli moddalar mavjud bo'lib, ular qonga so'riladi va qon orqali butun organizmga tarqalib, salbiy ta'sir ko'rsatadi. Tuz va zararli xolesterin yurak-qon tomirlari tizimi uchun eng xavfli va zararli mahsulotlar hisoblanadi. Tuz organizmda suyuqlikning uylanib qolishiga sabab bo'ladi. Bu esa semizlikka olib keladi. Semizlik esa o'z navbatida yurakka tushadigan bosimning oshishiga sabab bo'ladi. Ko'p miqdorda tuz iste'mol qilish arterial qon bosimining oshishiga olib keladi. Qonda xolesterin miqdorining oshishi qon tomirlarining elastikligini susaytiradi. Harakatchanligi yo'qoladi. Nozik va dag'al, qattiq bo'lib qoladi. Bu esa ateroskleroz kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Insult va infarkt bo'lish xavfini oshiradi. Qon tomirlarini ifloslovchi mahsulotlar infarkt va insultga olib keladi. Ma'lumki, noto'g'ri ovqatlanish organizmning barcha organlari va tizimlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Yurak-qon tomirlari tizimi patologiyasini keltirib chiqaradi. Chunki noto'g'ri ovqatlanishda aynan bu tizim birinchi bo'lib o'ziga zarbani qabul qiladi. Har kuni hayvon oqsili va yog'larga boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qiladigan odamda 40-50 yoshga yetganida ateroskleroz tugunchalari hosil bo'la boshlaydi. Ular qon aylanishini yomonlashtiradi va bu o'z navbatida turli jiddiy kasalliklar, varikoz, infarkt, insulinning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Buning oldini olish uchun ovqatlanish ratsionidan tomirlarga salbiy ta'sir ko'rsatib, ularni ifloslantiruvchi oziq-ovqat mahsulotlaridan voz kechish lozim bo'ladi. Tomirlarni ifloslantiruvchi birinchi mahsulot haqida gapirishdan oldin kanalimizga obuna bo'lishingizni va qo'ng'iroqchani bosishingizni so'ramoqchimiz. Margarin. Bu mahsulotning inson organizmiga hech qanday foydasi yo'q. Margarinni tayyorlash jarayonida palma yog'i ishlatiladi. U esa inson organizmida hazm bo'lmaydi. Shuningdek, margarin tarkibidagi yog'lar zararli xolesterin hisoblanib, ular qon tomirlarini ifloslantiradi. Uni har kuni 50 gram va undan ko'proq miqdorda iste'mol qilish ateroskleroz, insult va onkologik kasalliklar paydo bo'lishi xavfini oshiradi. Margarin ko'p usulli mahsulotlarda va do'konlarda sotiladigan pishiriqlar tarkibida mavjud bo'lib, ularni sotib olishdan oldin o'ramda keltirilgan tarkibni yaxshilab o'rganib chiqishni tavsiya qilamiz. Yarim tayyor mahsulotlar. Hozirgi kundagi hayotning tez oqar ritmi sifatli mukammal nonushta, tushlik, kechki ovqat tayyorlashga yetarli vaqt ajratishga imkon bo'lmaydi. Shuning uchun ko'plab insonlar muzlatilgan mahsulotlardan ovqat tayyorlashga murojaat qiladilar. Ularni tayyorlashga ko'p vaqt yetmaydi. Shunchaki isitish yoki qovurib olishning o'zi kifoya qiladi. Bunday taomlar tarkibida ko'p miqdorda konservantlar mavjud bo'lib, shuning uchun ularni bir necha oy davomida saqlash mumkin. Bunday tez tayyor bo'ladigan ovqatlarni muntazam ravishda iste'mol qilish zararli xolesterinning qon tomirlari devorlarida to'planishiga olib kelishi mumkin. Bu esa insult xavfini oshiradi va qon tomirlarida xolesterin tugunchalarining paydo bo'lishiga olib keladi. Mayonez, ketchup va souslar. Turli sous va saytlar uchun qo'shimchalar deyarli hamma do'konlarda sotiladi. Ularni ovqatga mazza ta'm berish uchun qo'shishadi. Bunday mahsulotlarni ishlab chiqarishda zarar yetkazuvchi qo'shimchalar qo'shiladi va ular qon, yurak, tomirlari tizimiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bu sun'iy yo'l bilan sintezlangan trans moylarga boy bo'lgan palma yog'idir. Agar bu mahsulotlar muntazam ravishda iste'mol qilinsa, qon tomirlarida past zichlikka ega lipidlar to'planadi. Natijada esa bosh miya qon tomirlarida ateroskleroz tugunchalari paydo bo'lishi va insultga sabab bo'lishi mumkin. Do'konlarda sotiladigan souslarda foydali mineral va vitaminlar yo'q. Hamma gap shundaki, ishlab chiqarish jarayonida ularga termik ishlov beriladi. Buning natijasida saqlash muddati uzaytiriladi. Souslarni uyda tayyorlash tavsiya etiladi, chunki uyda tayyorlangan sous va qo'shimchalarga tabiiy mahsulotlar ishlatiladi.
dudlangan mahsulotlar. Dudlangan kolbasa, sosiska va sardelkalar tarkibiga tovuq eti qo'shiladi. Uning tarkibida esa zararli xolesterin ko'p miqdorda mavjud. Kolbasa mahsulotlari tarkibiga ko'p kimyoviy qo'shimchalar, konservantlar, kimyoviy bo'yoqlar, emulgatorlar, stabilizatorlar, tuz va qayta ishlangan go'sht trans moylar qo'shiladi. Atigi bir necha bo'lak dudlangan kolbasa tarkibida ko'p miqdorda natriy va tuzning kunlik me'yori mavjud bo'ladi. Dudlangan kolbasa mahsulotlarini ko'p miqdorda iste'mol qilish natriy va tuzning organizmda yig'ilishiga olib keladi. Bu esa o'z navbatida qon tomirlarida shishlarni paydo bo'lishi, yurak mushaklarining spazmi, arterial qon bosimining oshishi, tromblar hosil bo'lishi xavfini oshiradi. Bundan tashqari, bunday mahsulotlar tarkibida qayta ishlangan hayvon yog'i mavjud bo'lib, u juda zararli hisoblanadi. Unda yurak qon tomirlari yetishmovchiligi va onkologik kasalliklarni keltirib chiqaruvchi kanserogenlar to'plami mavjuddir. Bunday mahsulotlarni iste'mol qilishni kamaytirgan ma'qul. Dudlangan mahsulotlarni tabiiy go'sht bilan almashtirish yoki uyda tayyorlash tavsiya etiladi. Go'shtni qaynatib yoki dimlab pishirilgan ma'qul. Tovuq go'shtini qaynatishdan oldin etini olib tashlash kerak bo'ladi. Shakar oddiy va toza uglevod hisoblanadi. Iste'mol qilingan shakar ichaklarga glyukoza sifatida turiladi va qonga o'tadi. Organizm glyukozani kun davomida energiya sifatida sarflaydi. Shuning uchun tarkibida shakar mavjud bo'lgan mahsulotlarni kunning birinchi qismida iste'mol qilish tavsiya etiladi. Bu organizmning energiyaga ehtiyojini qondirish va glyukozani to'laligicha sarflab yuborish uchun muhimdir. Aks holda u teri osti yog' qatlamlarida to'planadi va qon tomirlarining ifloslanishiga olib keladi. Shuningdek, shakar molekulalari qon tomir devorlarining ichki qobig'ini yemirishi mumkin va bu ateroskleroz tugunchalari hosil bo'lishiga olib keladi. Qondagi qand miqdorining oshishi qon tomirlari devorlarining ichki qismida mikroshikastlanishlar paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Shikastlangan joylarda esa zararli xolesterin va lipidlar to'planadi. Jismoniy faollik past bo'lgan holatda shakarning sutkalik me'yori 50-75 gram bo'lib hisoblanadi. Faol hayot tarzini olib boruvchilar bu miqdorni oshirishlari mumkin. Spirtli ichimliklar. Umuman olib qaraganda alkogol organizm uchun zararli va xavfli hisoblanadi. Etanol moddasining organizmning barcha organlari, tizimlari va tomirlariga salbiy ta'sir etishi hammaga ma'lum. Spirtli ichimliklar kompleks ta'sirga ega. Bir varakayiga bir nechta tizim uning ta'siriga tushishi mumkin. Etanol inson to'qimalari va hujayralari uchun zahar bo'lib hisoblanadi. U bosh miya va jigar qon tomirlari hujayralarining yemirilishiga, zararli moddalarning yig'ilishiga olib keladi. Spirtli ichimlik ta'sirida qon tomirlari elastikligi yo'qoladi. Keyinchalik bu arterial qon bosimining oshishiga olib keladi. Infarkt va insult shuningdek boshqa xavfli kasalliklar rivojlanishiga jiddiy sabab bo'lishi mumkin. Etanol yurakka impulsning yetib borishiga to'sqinlik qiladi va bu yurak ritmining buzilishiga sabab bo'ladi. Yurak kameralarini kengaytiradi va surunkali yurak yetishmovchiligini keltirib chiqaradi. Bundan tashqari alkogol etanolning organizmga zararni kamaytirishga harakat qilayotgan birinchi organ. Jigarga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Uni zararlanish oqibatida organ o'z vazifasini to'laqonli bajara olmaydi. Uning vazifalaridan biri esa zararli xolesterinni parchalash va organizmdan chiqarishga yordam berishdan iboratdir. Bu vazifani bajara olmaslik natijasida zararli xolesterin yig'ilishi yuzaga keladi. Bir haftada 2-3 marotaba qizil vinoni 50 ml'dan ichish tavsiya etiladi. Bu miqdor qondagi qizil tanachalarni ko'payishiga sabab bo'ladi va qonni kislorod bilan to'yinishini ta'minlaydi. Gazli ichimliklar. Do'konlarda sotiladigan gazli shirin ichimliklar organizm uchun zararli hisoblanadi. Ularning tarkibida shirinlashtiruvchi qo'shimchalar va natriyli qo'shimchalar mavjud bo'lib, ular yuqori konsentratsiya holatida lipidlarga aylanishi mumkin. 250 ml gazli ichimlik tarkibida ko'p miqdorda shakar mavjud bo'lib, u qonga turiladi va insulin jadalik bilan ajralishiga olib keladi. Gazli ichimliklarni muntazam ravishda iste'mol qilish xolesterin tugunchalarining paydo bo'lishi, infarkt va insult kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Yurak qon tomirlar tizimining sog'lomligi uchun foydali 5 ta mahsulot. Yurak qon tomirlari tizimining salomatligini ta'minlash uchun faol hayot tarzini olib borish va foydali mahsulotlar iste'mol qilish kerak. Olma. Olmalar
Flavonoidlarga boy bo'lib, ular yurakning yashimik kasalligi va yurak qon tomir tizimining boshqa turli kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Ular qondagi zararli xolesterin miqdorini kamaytiradi. Yong'oqlar va donlar. Ular tarkibida ko'p miqdorda kaliy va magniy mavjud bo'lib, bu moddalar qon bosimini pasaytiradi. Grek yong'og'i, funduk, bodom va zig'ir urug'larini muntazam ravishda iste'mol qilish yurak kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Sachratqa. Bu o'simlik tomirlarni kengaytiradi, qon bosimini pasaytiradi. Ishemiya, taxikardiya va ateroskleroz rivojlanishini oldini oladi. Sikori yurak ritmini me'yorlashtiradi. Organizmni xolesterindan tozalaydi. Uning tarkibida folik kislotasi, insulin, vitamin va minerallar mavjud. Baliq. Lasos, skumbriya va forel baliq turlarida ko'p miqdorda juda ham foydali hisoblangan omega-3 kislotasi mavjud bo'lib, u yurak arteriyalari bilan bog'liq muammolarni bartaraf etishda yordam beradi. Baliqni muntazam ravishda iste'mol qilish miokard infarktini oldini oladi. Avokado. Sabzavot tarkibiga kiruvchi to'yinmagan yog' kislotalari yuqori qon tomirlari tizimi kasalliklarining rivojlanishini oldini oladi. Avokado natriyga boy bo'lib, u yurakni to'g'ri ishlashiga va stressdan qutulishga yordam beradi. Sabzavot arterial qon bosimini pasaytirishga yordam beradi va shuning uchun u arterial gipertonziya juda foydali hisoblanadi. Shu bilan bugungi mavzuga yakun yasaymiz. Kanalimizda siz boshqa ko'plab meva va sabzavotlarning foyda va zarari, shuningdek, kasalliklar va ularning davolash usullari haqida qiziqarli videoroliklarni topishingiz mumkin. Yana bir bor eslatib o'tamiz, kanalimizga obuna bo'ling. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va o'z yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Sizlar bilan Doktor O'z kanali bo'ldi. Ko'rishguncha!